Hayron qildim. Qanaqa qilib ko'z orqali insonni adashtirish mumkin? Aksar insoniyatlarni, odamzodni ko'zi orqali adashtirgan ekan-da. Buni sababi qarang. Inson ko'rgan narsasini bor-ku, biror narsaga uzoq qarab qolsa, shu narsani yoqtirishni boshlaydi, yaxshi ko'rib qoladi. Keyin xohlashni boshlaydi. Xohish bor-ku, unda jazm, shu narsani olishim kerak, meniki bo'lishi kerak degan narsani uyg'otadi. Bu narsa o'zingizni amalga chorlaydi odamni. Ya'ni o'sha narsaga oxir yetishishi bor-ku, boshiga qarasangiz, nimadan boshlangan desiz, ko'zdan boshlangan. To'yla bor-ku bizadagi isrofgarchilik haqida ko'p gapirildi, bizada ko'rsatuvlarda ham chiqdi isrofgarchilik haqida. Hamma shuni qilaveradi-ku, nimadan desa, bitta odam to'yga boradi, hashamatli to'yga boradi. Stol usti bezalgan, chiroyli bezalgan, tushunasizmi? Shuni ko'radi ko'zi bilan, havas qiladi. Qani endi men ham to'y qilsam shunaqa stol qilamiz biz ham, xo'pmi deydi. Shu ko'zdan kirdi-da, tushunasizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, boylarni uyiga kamroq boringlar. Dunyoga muhabbatingiz oshib ketadi. Nimaga? Kiradi-da, ko'radi-ku. Vo deydi. Noshukurlik paydo bo'ladi. Noshukurlik paydo bo'ladi. Ya'ni hayot bor-ku, tamomiy o'zgarib ketadi. Masalan, aytaylik, bir odam o'zi mashinasini haydab yuradi, oddiy mashinasini haydab yuradi. Siz zo'r mashina ko'rib qoldimi? O'shani xohlaydimi? O'sha mashinaga og'iz keladimi? Og'iz kelgandan keyin u ko'proq ishlashim kerak deydimi shunga topish uchun? Ko'proq mehnat qilishi o'shani ustida ko'proq vaqt o'tkazishiga taqozo qilyaptimi? Umrini shuni ustida o'tkazyaptidi, ya'ni shu mashinaga yetish uchun. Birchon mashinaga yetgandan keyin shayton shu bilan yana boshqasini olib kelib turadi bu yerda. Ya'ni odam qachon baxtli hisoblanadi desa, o'sha bor narsaga kifoyalansa, qalbi to'q bo'lsa, ya'ni qalbi to'q bo'lsa, bu hamma narsaning boshlanishi ko'z ekan-da.